Qismat ketmonchi ayollar bor-ku, paranjiga o't qo'ygan qismat ketmonchi ayollar. Ko'rdim uni. Ha, bu qo'shig'i yaralishi qanday bo'lgan? Qo'shiq qanday yaraldi? Namanganda kuylagansiz, adashmasam, bir videosini. Farg'onada. Bu videosini ko'rsatganmiz Namangan degan. Bizni tepamizda Chimyon degan joy bor. O'sha yerga ketayotganda yo'lga qarasam, ayollar ketmon chopyapti. G'o'zalarni chopyaptilar. O'sha yerda keyin yozganman. Ketmonchi ayollar. Qanday paranjini tashlab ketmonchiga aylandi bular? Endi paranjini bekorga olingan yo'q-da. Mehnat qilsin, dalada ishlasin, paxta yetishsin bizga. Bizga paxta yuborsin deb biz paranjiga o't qo'ygan. Paranjiga o't qo'yishga nima qilgan? Propaganda qilgan o'ris. Bu paranjiga tashlaganlarni yo'qlagan. Xotin erlari urgan uni. Ularni yo'qlagan, yomonlagan. Urdi xotin deb. Paranjini tashlamasa qanaqa kolxoz ishlaydi? Kolxoz tuzilgan 30-yilda. Kolxozda ishlagan, paranjini otib yuborib, ketmon chopgan, paxta tergan. O'risga paxta bergan, paxta bazasi edi O'zbekiston. Sovet davrida yozganman, 70-yillarda yozganman. O'zbek endi mustaqillikdan keyin sal ro'shnolik ko'rdi. Hozir ayollar kolxozda ishlamaydi, kolxozni o'zi yo'q hozir. Yaxshi bo'ldi. Paxtani yo'q qildi prezidentimiz, yaxshi bo'ldi. Ozod bo'laman, ozod bo'laman, hur bo'laman, shod bo'laman deb. Shodasida ko'rki aziz dur bo'laman deb, dur bo'laman deb. Zulmatni yoritg'uvchi yorug' nur bo'laman deb, zulmatni yoritg'uvchi yorug' nur bo'laman deb. Paranjiga o't qo'ydingiz isyonchi ayollar, oxir oqibat qismati ketmonchi ayollar.